Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan birga Olapar TV kanalida uchrashib turganimizdan juda ham mamnunman. Bugungi videomiz esa nemis ovcharkasining paydo bo'lishi haqida bo'ladi. Nemis ovcharkasining ikki asosiy kelib chiqishi markazlari aniqlangan. Xususan Skandinaviyaning va shimoli-g'arbiy Rossiyaning hozirgi hududida. Zotning shakllanishi paytida Hind bo'rining qoni aralashgan degan ham fikr bor. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Bu fikr to'g'rimi? Javobini kommentariyada yozib qoldiringlar. Nemis ovcharkasi zoti sifatida birinchi vakili oq rangdagi Greif laqabli nemis ovcharkasi 1882-yilda Ganoverdagi ko'rgazmada ko'rsatilgan. Greif nemis ovcharkasini naslchilik kitobida birinchi bo'lib ro'yxatga olingan. Nemis ovcharkasi 19-asrning oxirida yetishtirilgan. Bu zot o'zining rasmiy tug'ilishiga haqli ravishda ushbu it zotining cho'qintirgan otasi hisoblangan kapitan Max Emil Friedrich von Stefanitz boshchiligidagi nemis ovcharkasi klubi asoschilarining sa'y-harakatlari tufayli paydo bo'lgan. Nemis ovcharkasi erkagining bo'yi 60-65 sm, og'irligi esa 30-40 kg bo'ladi. Ayolning bo'yi esa 55-60 sm, og'irligi 22-32 kg bo'ladi. Nemis ovcharkalarining juni uzun va kalta junli bo'ladi. Nemis ovcharkasi xizmat iti sifatida qo'llanilib, itlarning sezgi organlari juda ham kuchli rivojlangan. Nemis ovcharkasi juda ham oson o'rgatish mumkin. Bu itlar juda ham aqlli bo'lishadi. Nemis ovcharkasi egasini himoya qiluvchi, itni zo'r oluvchi itlar deb hisoblangan. Va bu itlar hattoki 1-chi va 2-chi jahon urushlarida ham qatnashgan. Nemis ovcharkasi bitta odam bilan ishlasa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Agarda egasi o'zgarsa, bu ham bunchalik qo'rqinchli emas. Nemis ovcharkasi yangi odamlar bilan yaxshi kelishib, oson bo'ysinadi. Nemis ovcharkasi haqida 3-ta fakt. Birinchisi, bu itlar juda ham uyga qorovullikka mos keladi. Ko'pincha vaqtini uyqu bilan emas, balki hududni aylanib chiqish bilan o'tkazadi. Ikkinchisi, bu itlar yosh bolalarni yomon ko'radi va yosh bolalarga ziyon yetkazib qo'yishi mumkin. Yosh bolalarni o'zini nemis ovcharkasi bilan birga qo'yish kerak emas. Va nihoyat 3-chisi, nemis ovcharkasi faqat egasiga ishonadi va begonalardan ehtiyot bo'ladi. Agarda siz nemis ovcharkasi oldida nojo'ya harakatlansangiz, birdaniga tashlanishi mumkin. Agarda video yoqqan bo'lsa, yana qaysi itlar haqida video qilib chiqarishni kommentariyada yozib qoldiringlar va albatta like, kommentariya va podpiska bosib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Hammaga omad, hammaga xayr.